Ustozdan o'tgan nafas qo'lda emas, yurakda tirik qoladi. Qo'l o'rgatadi, ammo sabr uni chiroyga aylantiradi. Hunarga xizmat qilgan odam halollikni eplagan odamdir. Hunarning og'irligi qo'lda emas, vijdonda bo'ladi. Usta bo'lish chiroyli buyum yasash emas, chiroyli iz qoldirishdir. Qo'ldan chiqqan har bir naqsh yurakdan chiqqan harfdir. Pul topish mumkin, ammo hunarni topgan odam o'zini topgan odamdir. Yog'ochni o'ymay turib, sabr nima ekanini tushunib bo'lmaydi. Hunarmandchilik qo'l kuchi emas, ichki sokinlik san'atidir. Ko'ngil solinmagan ish buyum bo'lsa ham qadrsiz bo'ladi. Hunarga mehr qo'ygan inson hayotga naqsh soladi. Qo'li sirliq odam ko'p, ammo iz qoldiradigan hunarmand oz. Sandig'im ichida yog'och emas, ustozimning izlari yotibdi. Hunarning qadrini bilmagan yurakdagi go'zallikni anglamaydi.